Har bir kichik jonzotning orqasida buyuk doston yashaydi. Chumollar saltanati bu oddiy hayotning ichida yashirin buyuk sir, mardlik va birlikning hikoyasi. Erkin Malikning Chumollar saltanati kitobi bu tabiatning eng nozik va murakkab tizimini, ichki jonzotlarning hayoti, yashirin buyukligini ochib beradi. Har bir chumoli o'z roli va ahamiyati bilan qat'iyat va birlik ramziga aylanadi. Bu asar bizni mehnat, sadoqat va birgalikda kurashning hayotiy darsligiga chorlaydi. Erkin Malik o'zining ijodiy, ruhiy va xalq og'zaki ijodiga bo'lgan qiziqishi tufayli hayotning murakkab qirralarini ifodalovchi asar yaratishni maqsad qilgan. U bunday kitob yozish orqali kichik jonzotlarda yashirin buyuklikni, insonlarning birlik, mehnat, jasorat hamda sadoqat kabi qimmatli fazilatlarni ochib berishni xohlaydi. Uning qalamiga mansub bu asar nafaqat tabiatning go'zalligi, balki insonlarning ruhiy nozik tomonlarini ham aks ettiradi. Bosh qahramon Nayzatish ismli chumoli asar davomida uning qiziqarli sarguzashtlari guvoh bo'lamiz. U turli qiyinchiliklarni yengib, do'stlari bilan hayotiy sinovlardan o'tadi va o'zining jasorati, zukkorligi hamda matonati bilan ajralib turadi. Nayzatish nafaqat xavf-xatarni yengib, do'stlariga yordam beradi, balki hayotda o'z o'rnini topishga, jamiyatda foydali bo'lishni intiladi. Ushbu asarda uning qaror va harakatlari orqali do'stlik, fidoyilik, jasorat hamda inson o'z yo'lini topishining muhimligini yoritiladi. Malik O'zbekistonning yetuk yozuvchisi va jurnalistlaridan biri hisoblanadi. U 1941-yil 10-avgustda Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanida tug'ilgan. U 1961-yil Nizomul-Mulk nomidagi Toshkent davlat pedagogik institutining kutubxonachilik fakultetini tamomlaydi. Birinchi vaqtlarda u jurnalist bo'lib ishlaydi, keyinchalik esa yozuvchi sifatida Ular mening do'stlarim, 42 og'ani, O'qilmagan sahifalar kabi asarlarni nashr etadi. Uning asarlari o'zbek adabiyotining turli yo'nalishlarini qamrab olgan holda, o'quvchining hayotiy, insoniy munosabatlar va jamiyatdagi o'zgarishlarga oid o'ziga xos tafakkur bilan tanishtiriladi. Erkin Malikning Chumollar saltanati kitobi bu hayotning murakkabligini, birlikda kurashish va ilhom topish yo'llarini aks ettiruvchi betakror doston. Siz ham bu asar orqali o'z ichingizdagi qahramoningizni kashf eting, hayotingizga yangi qarash va ruhiy qo'sh-qo'sh. Endi o'zingizning saltanatingizni yarating, kitobni o'qing va ilhomlaning.